ko'pchilik yoshlar bugun o'z g'oyalarini, qiziqishlarini butun dunyoga namoyish etishni, xorijdagi tengdoshlariga ham ko'rsatishni istashadi. Ammo bunga hamisha ham imkoniyat topa olmaydi. Poytaxtimizdagi International House Tashkent Academic Liceyda faoliyat olib borayotgan TED It Club klubi ana shunday yoshlarning orzu-umidlarini qo'llab-quvvatlaydi. Bugun yoshlar agentligi binosida ushbu klubning taqdimot loyihasi final bosqichi o'tkazildi. Dastlab ushbu klub haqida. TED bu Amerikaning xususiy notijorat fondi tomonidan har yili o'tkaziladigan xalqaro konferensiya loyihasi hisoblanadi. Uning asosiy maqsadi yoshlarni noyob va xalqaro ahamiyatga ega g'oyalarini tarqatishdan iborat. Konferensiyalar 1984-yildan buyon Kaliforniyaning Monterey shahrida, 2009-yildan Long Beach shahrida va 2014-yildan Kanadaning Vancouver shahrida o'tkazib kelinmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarining TED fondi bilan hamkorlikda bizning akademik litseyimiz har yili mazkur fondning litsenziyalarini olgan holatda O'zbekistonda, ya'ni o'zimizni akademik litseyimiz faoliyatida yuzlab yoshlarimizga TED klubini tashkil qilganmiz. Bu klubda yoshlarimiz yillar davomida o'zlarini qiynayotgan muammolari, ularga yechimlari hamda o'zlarining g'oyalarini tengqurlari bilan birgalikda fikr almashgan holatda hayotga tatbiq etish bilan shug'ullanadilar. Mana oxirgi 3 yil ichida bizda yuzlab yoshlarimiz mazkur loyihada qatnashdilar, o'zlarining prezentatsiya taqdimotlarini taqdim qildilar hamda natija yomon bo'lmayapti. 15 yanvar kuni International House Tashkent Academic Liceyning TED It Club a'zolari loyihalar taqdimot final bosqichini o'tkazishdi. Unda 15 kishidan iborat jamoa o'z g'oyalarini ingliz tilida taqdim etishdi. Taqdimot so'ngida ularga esdalik sovg'alari va maxsus sertifikatlar topshirildi. Taqdimot ishtirokchilari g'oyalari bilan qiziqdik. TED klubi bu bizni o'zimizni g'oyalarimizni dunyoga taqdim etishimizga yordam beradi. Men bugungi ishtirokchilardan biriman. Mening g'oyam bu ayollarning ta'lim olishi va men bu g'oyamni taqdim etdim va ular meni g'oyamni qabul qilishdi. E'tiborli jihati, klubning butun dunyo bo'ylab o'tkaziladigan taqdimotlari ingliz tilida taqdim etiladi va klub rasmiy saytida joylanib boriladi. Taqdimot ma'ruzalari xilma-xil fan, san'at, dizayn, siyosat, madaniyat, biznes, global muammolar, texnologiyalar yoki ko'ngilochar mavzularda bo'lishi mumkin. Shu o'rinda ma'lumot, ma'ruzachilar ro'yxatiga AQShning 42-chi prezidenti Bill Clinton, Nobel mukofoti sovrindorlari James Watson, Murray Gilman va Wikipedia asoschisi Jamie Wells singari taniqli shaxslar ham kiritilgan.